2020, 2 gaz, 11 500 ga. Egasi aytdi, родной окрас va рестайлинг морда, oppoq цвет da mashinani jildizini bitta ko'ring, jigar. Akam, taksi bo'lgan, 2 gaz, экономичный, narxi родной окрас ga 11 500 yomon emas. Telefon qilib ko'ringchi, bugun 29 aprel kuni chiqdi. Yumshoq uzun diskalari va endi ichlarini ko'rib o'tamiz. Электрический повышенный сиденье, кожа larda holatlari juda ham zo'r. Мультируль, 241 ming пробег, пробег i вроде родной ga o'xshayapti. Обдув, подогрев сиденье, avtomat, эко rejimlarda bor, rullarda состояния lari yaxshi va eshiklar состояния, обшивка lari, salonlari состояния lari juda go'zal. Ichlarini bitta ko'ringchi. Akalar, 11 500 ga 20 yilgi Nurayesda sodalashib ko'ring, baholashib. Endi yaxshi yo'llarga minib qo'ying deyman. Срочный ga olib qo'yamiz.